Tracker avtomobildan so'ragan u bu narsalarimizga. Tracker avtomobil bu rangi qanaqa deyiladi? Buni rangi endi siyoh rang. Siyoh rang, ha? Yangi chiqqan rangidan. 13500 km yo'l bosgan avtomobil, premier komplektatsiya. Mana. Avtomat korobka, rullari. Bu kraskasi qanday? Полный родной, краска с родной, а? Да. Баллон ларем, а зон завозской диско баллон дейка, мощно. А на арка тараф ларден корсей. Премьер комплекта состо. А на? Арка с ним керамзе. Запас к баллон ларе, да он кратку лишь ларе джейда турки мощно, а не? Трекер с ларе, я вам в начале Tracker avtomobili. Bismillahirrahmanirrahim. Motor qismlari mashinani. Kamchiligi yo'qmi? Ha? Mashinaning kamchiligi yo'qmi? Yo'q. Bu narxini qancha deyapsizlar? 18000 deyapsiz, ana kelishtirib. 18000 so'rayapsizlar, kelishtirib berasizlar. Variant barter avtokreditlar? Barter bor. Barter bor, avtokreditga ham bo'ladi. Qanchaga bitadi avtokreditga? Boshlanish to'lovi. 300 boshlanish to'lovi 6-7 ming atrofida bo'ladi-da. Ha-da. Xo'p. Bo'ldi. Ana ko'ringlar. Telefon nomeri nechi? 98lik. 774. 780. 810. Bo'ldi. Telefon qilasizlar bemalol shu nomerlarga.